200 ашқа мамам байтан. Қарағашқа. Жаным. Өтесің. Қандырмасаң мамам қайда? А мама кинжала, да? Мама. 200 ашқа. Серая мама. Қарағайтан. А кинжала? Мағын атазы, а оны көкпе тұр ғой. Оның атазы кинжал деген айғыр болған. Вообще мощный орловский болған. Ошоны. Мо қарағайтал ба? Жоқ, марқа. Бер қарағайтал. Берке қарағайтал азыр айғыр атасы көрсетті. Abroyam yangi bosilibdi. Ha, yangi bosilgan. Salom aka. Assalomu alaykum. Akalarim tinch omonmisizlar? Sog'-salomat charchamay yuribsizlarmi? Akalar, Sardor oldamiz, Namangan viloyati, Yangiqo'rg'on tumani. Zarkent qishlog'idamiz, akalarim. Nima deysizlar? Mashalloh. Ko'z tegmasin. Turish, qarang turishi go'zalligini. Xullas, akalarim, bugun Sardordan yaxshi yangiliklar bo'ladi, inshaalloh. Bu to'y Rossiyadan kelgan. Rossiya aka, bari Rossiyadan kelganlar chiqadi. Xudo xolasa, chiroyli qilib ma'lumotni olib beraman akalarim. Keyin Rossiyada turgan videolari bor, qo'shib beraman. Hammasini, hammasini. Bittadan like bosib yuboramiz akalarim. Xudo xolasa, sizlardan bizga bir yordam. Kommentariyaga fikringizni yozib qo'yarasiz. Xudo xolasa, biz boshladik. Sardor, charchamisizmi? Sog'-salomat. Xudoga shukr, aka, charchamayotgan ayollar. Rahmatingizni ham. Edi qurbon barcha-barchaga. Barchalarga muborak bo'lib, iloyim. Do'stim, esa nima yetkazib oldingmi? Ha, keldi aka. Do'stim, emas. Nechta? 4ta aka. 4ta. Qolgani qani? 3ta toy. Bishkekda sotdik aka. 16 ta olib kelgandik Rossiyadan. O'sha yerda Rossiyada sotdik. Yana qirg'iz. Ketdim Bishkekda. Ha. Dokument bilan keldim bu yer. Yo'q, dokumentim yo'q bu. Bez dokument mi? Ha, bez dokument keldi. Ma'lumotni do'stim berchi o'zing. Sardor, yoshi qanaqa bo'ldi jonivor? Bu 10 oylik toy aka. Shuni ko'rsatarmikan? Ko'rsatar. Mana Islom aka. 10 oylik toy. Dumlarni ham olib qo'ying Islom aka, orqalarini. Rossiyada sal kechkiroq yuradi-da. Ana, chikanlari ham yozilmagan hali. Demasin. Hozir qulunda jonivor. Qulun, qulun, ha. Buni sanjar nima dedi? Sanjarbek Lexus dedi aka buni. Doim Lexus tayot bo'ladi. O'zi Lexus desa ham arziydigan ekanda ko'z tegmasin. Ho, turishgan ay Islom aka. Jonivor. Jonivor. Xohlasa Sardor kimga da nasib qilsa mehnat qilsa arziydi inshaalloh. Ot qiladi. Ko'rk desa ko'rk. Sifat desa sifat. Ozgina mehnat aka, bizcha sabr, mehnat. Ha, ozginagina. Sabr. Charchoqlar menimcha 100% chiqib ketmadi. Yo'q, yo'q, hali jicha ko'p ham chiqmadi aka. Nechchi bor oz balandligi? 135 plus deb qo'yalik aka. 135. 140 ham chiqish kerak. Qarchig'ay zo'r ekan, Sardor. Qarchig'ay o'ta mo'shli kelgan ekan. Jonivor ko'rsatmas. Dedi ishit qanaqa ekan? Aka, garantiya ularga. Garantiyami? Ishiga boshqa. Yo'qlari toza keldimi? Toza tuyoqlar aka. Mana yaqin ko'rsatib qo'ying. Mana akalar. Ko'chiray qana Islom aka. Jonivor, jonivor ikkita orqa oyog'ida. Peshonasida kichkinagina. Tumshug'igami ozmoz tushgan ekan-a. Oldini ko'rsatib qo'ying Sardor. Jonivor eti og'riq ekan, agar buni sal to'ldirib qo'ysang. Ashu eng tabrolarini olib qo'ysangiz, ashunaqa tashlab beraman-da, shu tabrosidan bilishadi, Bishkek Rossiyada yurganini. Abakanda shu 4 ta bor. 3 tasini o'sha yerda sotdim, ha. Bittasini olib keldim, o'zimga shunisi yoqdi, shunisini olib oldim. Qolgani Qirg'izistonda ketib qoldi. Qolgani Qirg'izistonda sotildi. Barakasini bersin. Yo. Bariga kafolat edi. Kafolat aka. Yedishtisiga, ularga kafolat, hammasiga. Sinovga beraveramizmi? Beramiz aka. Mana akalar. Sardor Lexus sayt narxini. Islom aka, endi buni har xil gap so'z bo'lishi mumkin, o'zi kelishi ham oson bo'lmadi. Hozir adashmasam birga yetib 5000 km yo'l yurib kelganda? 7000. Abakandan 7000 ekan. Oho. 7000 km. Mayli. Boshlagan ishing loyim xayrli bo'lsin. Xudo xolasi bu yoqqa ketdimi, bardavom. Xudo xolasi, inshaalloh endi xudo xolasi olib kelaveramiz agar. Mana akalar. Nimaga qulunidan yo toyi kelsa uchun bizni qilimga moslab olish oson-da. Moslash. Mana mana shuni moslashdik-ku. Ammo Qirg'izistonda bir hafta turg'izdik. Sherigida o'zim akamgida bir hafta turib sal. Bizdan ko'ra bar o'fitnikula. Shuni sal moslashtirib, keyin Bishkekka bozorga olib chiqib sotib, keyin shu 4 ta o'zimga olib oldim shular. Jonivor ko'rsatmasin. Qolganlari ham shunaqa zo'rimi? Yaxshi, endi xudo xolasi o'ziga yarasha. Ayt narxini Lexus Sardor. Aka, 2200. Ozgina ekan bu. 2200 dollar. Ha, lekin sheriklarni Qirg'izistonda 160 ming, 168 mingdan sotdim. Ammo foydalanadigan akalar oldi. Mashina shu eng tabrosini ko'rib olsa, bari YouTube'ga chiqadi toylar. Bizga o'xshagan akalar oldi Qirg'izistonda ham. Kecha qarab to'xtatib sotishadi. Inshaalloh.
Narxida kelishamiz, a do'stlar. Bir yaxshi insonga ber, umid qilsin, niyat qilsin, shu narsani ushlab yursin, bostirchi, yurg'ichi. Ayt jonivor, jonivor. Akalar. Endi kimgadir narx qimmatli qilar? Nima deydi? Arziydigan ekan akalar. Xullas, suyner deydi-yu. Joni sog' tursa, bir yaxshi inson olib oxirga tashab qo'yib, sabr qilib kutadigan narsa ekan Sardor. Ko'z tegmasin. İkincisiga o'tdikmi? O'tdik aka. Bo'ldi, ikincisiga o'tdik akalar. Lexus birinchisiga narxi 2200 dollar kami bo'ladi akalar. To'xtat turma, orqa savrsini ko'rsatib qo'ying. Ay jonivor. Mana akalar. Oho. Tosh qanaqa buni Sardor? Kuzda bir yashar bo'lgan ekan aka, mana ko'rsatib qo'yaylik. Kuzda bir yashar, hozir paltarashga deylar. Ha, mana mana. Islom aka, mana ishlandi. Nechi bor? 140 plus 145 ham chiqish kerak. 40 ustimi? Ha, 40 ustimi. Ustab oldidan ko'rsatmayin Sardor. Oldami. Jonivor. Pashka narsa ekan, ko'z tegmasin. Dollari. Jonivor nima dedi? Sanjarbek, nima deding? Chempion. He, gap yo'q. Chempion otsinglar. Chempion otsin. Yurug' Sardor. Chuch jonivor, chuch. Orqa oyog'ini ham ko'rsatib qo'yaman akalar. Ammo polvon ekan jonivor ha, Sardor. Strashni yo'g'on. Qarang. Yedishdi zo'r ha. Ha, garantiya yeyishdi. Tanasi bilinib turibdi-yu. Tuyoqlari qarang, Islom aka. Tozami? Tozza. Yaxshi kelibdi, to'yib urinmas. Ha, yaxshi. Mashinani yaxshisiga yuklabsizlar-da. Ha, ikki joyda to'xtatildi to'yli. Bir kun, bir kun. Damini berib. Ha, tushirib. Shu jonivor. Ha, chempion. Chempion. Mana akan. Sardor buni narxini ajiga. Yengiroq qilib. Islom aka. 1650 dollar kam bor. 1650 dollar. Kelishamizmi? Kelishamiz aka. Narxida kelishiladi. Ajiga qarab. Buni qabro yo'q ekan-a. Ha, yo'q, yo'q, bunda. Boshqa yurmi? Boshqa yurdami bu? Bu boshqa. Bu ham o'sha Abakandan keldi. Abakandan, ha, Rossiyadan. Enalari bor, hammasi o'sha ajratib ko'rsatilmagan 56 ta yilqining ichida yurgan. Enalari bor, u videolarni tashlab beramiz. So'raganlarga qiziqqanligi bor, videolari bor. Mana jigarlar. Xullas, nima deymiz endi? Balki bo'lsamiz, yaqinda gullashamiz akalarim, narxi 1650. Ha? Kam bo'ladi yana. Ozgina kam bor, ha. Yedishdi, sog'lomlik, baraka bo'ladi. Garantiya ularga sinab. Bo'ldi, do'stim. Uchinchisiga o'tdik. Hayda jonivor, uchinchisiga o'tdik akalarim. Xullas, tarixida kelishlar. 1650. Manimcha yaxshi narsa. Xohlasa, balki narx qimmat bo'lishi mumkin, ammo arziydi buni ekan, ko'z tegmasin. Yaxshi narsa bari doim pul bo'ladi akalarim. Aloqaga chiqa olamiz. Olib chiq uchinchisini Sardor. Chi jonivor. Qulun aka, mana. Qulunmi? Mana. Ko'rsatib qo'yaylik, mana. O'sha ustidagi hozir bola tuklari shekilli ha? Ha, mana shu bola tukli. Bu dadliroq. 145 bor-a? Ha, 145 bor. 145 chiqadi-da. Ammo sizcha og'riqligiga bilinmaydi. Tuyoqlari ham ammo qorni bor narsa ekan jonivor. Mana akalar. Yedishdi qanaqa ekan Sardor? Garantiya ularga Islom aka. Garantiyami? Ha, yevichlar. To'xtat turman, tuyoqlarni yaqin ko'rsatib qo'yay. Bular nima parod deb o'ylaysan Sardor? Bular mashi Arlovskiy bilan Budion chatishgan ekan. Arlovga Budion. Ha, otasi Arlov bular. Ko'k tanga-tanga otasi Arlovskiy. Enasini ko'rding polnusda? Ha, otalarini ko'rdim, lekin enasini qaysi birligini endi ajratib bera olmadi, ko'p anaqaning ichida. Uyur ichida. Ha, uyur ichida. Baykal degan ot, keyin yana 3 ta ayg'iri bor ekanda. Bu ayg'irlarni buni rasmga olib kelganmi? Endi qaysi biridan qochgan bo'lsa ham, 3 ta ayg'irigidan o'qilingan ekan. Mana u nomi o'sha ko'k Arlovskiydan dedi. Tanga-tanga otasi. Jonivor, onaga tortibdi bo'lmasami? Onasi to'riq bo'lsa kerak. Onasi to'riq, ko'p to'riq ekan, yerda to'riq ekan. Onalar. Ha. Buni Sardor aytadiganda. Islom aka, yaqin qilib aytaman, yaqini.
1400 kam bor islom aka. 1400 dollar. Ha. Kelishamizmi? Kelishamiz. Janovar. Arziydigan ekanmi Sardor? Ha, endi bular o'sha aytsa xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana akalarim. Ustaymasin. Dadil ekan, dadil. Polkani yedishtisiga sog'lomligi bar ekan. Hammasin aka. Mana akalar. Xullas, uchinchisi bo'ldi. Nomi Boyka. Bu 1.45 xudo xolasa dangal chiqadi. Chiqadi, aslom aka. 1.45 xotirjam chiqadi. 1.40 qilsam deb qo'yaylik. Metr qo'yib agar urum qilib o'lchalsa ham chiqadi-da. 4-inchisiga, 4-inchisi aka baytal. Baytal? Ha, baytal, 2 yasharli baytal. U ham Rossiyadan. Rossiyadan kelgan, yurgan joylarini pun videolari bor. Unga beraman, qo'shib bersiz. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'lmas 4-inchisiga o'tdik. Xo'p. Agar erkak otib o'lganda, erkak otib o'lganda talash bo'lardi aka. Ko'rsatmaysiz. Hozir yoshi qanaqa bilsam? 2 yashar aka. Ko'rsatarmikin, ha? Ya asovroq ekan qani. O'ta asovda. Qani bir harakat yotlab, oldab. Qani kechki. Yo, 2 yashar ko'rsatmaydi yo. Qani sekin. Ay jonivor. Bo'l, bo'l, bo'lmay. Mayn. Bu dalil bor-da? Ha, dalil bor. 2 yashar bor. Nechi bor, Sardor? 155 chiqar islom aka. Chiqib qoladi-da 155. Ha, 155 chiqadi. Men tuyoqlarni yaqin ko'rsatdim. Tuyoqlari, ko'kraklari. Ama jonivor qiynalibdi yo'lda. Ha, qiynaldi. Videosi bor islom aka, qo'shib bersiz. Abakan yurgan o'sha inalari bilan hammasini videosi bor. Qo'shib yirikmi? Ha, yirik. Qo'shib ana qilib qo'yasiz. Abro nima degan ekan, Sardor? Ana shunaqa naqsh tabro ekan-ku. Inalarniki ham punnashi. Enasi ham shu tabro. Ha, enasi ham shu tabro. Buni o'zi ozgina to'xtatish kerak ekanini sar. Ha, endi. Ketini ko'taradigan ekan o'zi aslida. Tuyoqlari toza ekan. Toza. Yedishtilari. Aychani bor. Ko'rsatmasin. Buni o'tga to'ydirib, ha, chiqazi bir degan ko'rsatadigan narsa ekan o'zi asli. Shu akalarimiz olib garantiya ularga. Jicha asovroq olmasin aka, uni endi yangi ushalgan-ku. Tozalab qo'y. Ha, endi bular ushalmagan ekan shu. Shu em bosilganda ushalgan ekan, shun bilan ushalmas ekan. Yurdi yurgan. Ha, zagonda qamalib kirib, o'sha yerda yuraverardi. Nima deymiz endi nomini? Sardor. Nomini endi bilam. Bir Kamila degan biyo bo'lgan-a voha tomonda. Ha, kuchlik bo'lgan. Yo'g'i. Kamila deb qo'y. Kamila bo'lsa Kamila deb. Kamila deb qo'y. Chi jonivor. Jonivor, jonivor. Yangi arqonni tushganiga bu yurishi ham bilmas ekan. Ha, ya o'rganib qolgan islom aka. Bu yuromay ham hali arqon solsak g'alati bo'lib. Buni nech bilan aytamiz, Sardor? Aka, yaxshi narsa qilib aytamiz endi o'zimizga ham yaxshi pulga keldi, yo'l xarajati boshqa bo'lib 1850 ozgina ekanmi? 1850. Aha, ozgina ekanmi? Tushamiz, ha. Yedishdi kafolat. Yo, garantiya ularga, aka. Qanaqa soliga? Hayda shu tomonga. Chu jonivor. Jonivor. Baytal ekan, akalar yoshi 2 yashar. Halalligi. Qashqalarni qo'yib qo'ysa, shu Qashqadan hali Rossiyada yurgan videolar bor ana. 155 plus xudo xolasa chiqadi. Ha, chiqadi. To'g'ri ekan akalar. Tuyoqlarga qarab qo'ydim ekan. Narxi kelishiladi akalarim, biz chiqarish yakunladik. Xato kamchilik bo'lgan bo'lsa so'rab qo'yamiz.